Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz etnomadaniyat va etnopsixologiya masalasiga bag'ishlangan. Mavzu rejalar bilan tanishtiraman. Xalqlar etnopsixologiyasining o'ziga xos xususiyatlari, ikkinchisi etnopsixologiyaning muayyan xalqning bioetnogenik xususiyatlar bilan bog'liqligi, uchinchisi etnopsixologik xususiyatlarni shakllantiruvchi omillar, to'rtinchisi etnomadaniyatning milliy g'urur va milliy o'z-o'zini anglash bilan o'zaro bog'liqligi. Avvalambor aytish mumkinki, etnopsixologiya, etnologiya, etnografiya va psixologiya fanlarining qo'shilishidan tashkil topgan bo'lib, grekcha etnos, xalq, qabila, psixologiya, ruh ilmi degan ma'nolarni anglatadi. Bu fan ma'lum millat va etnik birlik vakillarining o'ziga xos ruhiy qiyofasi, xarakteri, xulq-atvori, o'ziga xosligi, zamonaviy termin bilan aytadigan bo'lsak, mentalitetini o'rganadigan soha hisoblanadi. Har bir xalqqa xos bo'lgan, o'ziga xos bo'lgan milliy xarakter, xulq-atvor, urf-odat, an'analar, millat tuyg'ulari, did, etnik ong, milliy o'z-o'zini anglash, o'ziga xos bayramlari, o'ziga xos urf-odat, udumlari, an'analari, bularning vujudga kelishi, amaliy hayotda namoyon bo'lish xususiyatlari, o'zgarish va rivojlanish qonuniyatlari kabi masalalar ham etnopsixologiyani o'rganish obyekti hisoblanadi. Millat va millat bilan bog'liq bo'lgan ko'plab omillar ijtimoiy va siyosiy hayotda muhim rol o'ynab kelgan. Bundan keyin ham uzoq davrgacha o'z ahamiyatini yo'qotmaydi. Olimlarning ko'rsatishlaricha, ijtimoiy-iqtisodiy, madaniy taraqqiyotning turli bosqichlarida turgan 4000 ga yaqin dunyo bo'ylab millat va elat hamda turli xalqlar mavjud yashab kelmoqda. Ularning har birini o'zini madaniyati, tarixi, etnik tarixi, etnogenezi, milliy o'ziga xosligi, qadriyatlari mavjud. Ularni o'rganish millatlar aro munosabatlarni tashkil qilishda, turli iqtisodiy madaniy aloqalarni o'rganishda katta yordam berib kelmoqda. Lekin yaqin davrgacha bizning ijtimoiy fanlar tizimida milliy masalalar va unda psixologiya omillarining tutgan o'rniga yetarlicha baho berilmay keldi. Xalqlar etnopsixologiyasining o'ziga xos xususiyatlari nimadan iborat? Etnopsixologiya muayyan xalqning bioetnogenetik, albatta bu yerda o'zbek xalqi nazarda tutilyapti, ularning ruhiy xususiyatlari bilan bog'liq bo'ladi. Xalqlarning etnopsixologiyasi va madaniyatda qadimiy donishmandlikning izlari, qirralari, hikmatlar mujassam bo'ladi. Shuning bilan birgalikda xalqlarning voqelik va tabiatni idrok qilish, kiyinish, avlodlar o'rtasidagi munosabatlarni o'ziga xosligini hisobga olish mumkin emas. Etnopsixologiya bu qadimdan ham nega turli xalqlar turli xil qiyofada, turli urf-odat, an'analarga ega, turlicha tilda so'zlashadilar, turli xo'jalik madaniy tiplari bilan shug'ullanadilar. Nega ular turli bir xarakter xususiyatlarga ega degan savollar o'tmishdan ham alomalarimizni qiziqtirib kelgan. Qadimgi dunyo mutafakkirlaridan Aristotel, Gippokrat, Demokrit, Pifagor va boshqalar ham ijtimoiy psixologiya hodisalarini tushuntirib berish uchun yagona bo'lgan umumiy tamoyillarni, nazariyalarni qidirib topishga, xususan xalqlarning turli psixologik xususiyatlarga ega bo'lishini sabablarini tushuntirib berishga harakat qilganlar. Shunday qadimgi dunyo mutafakkirlaridan Gippokrat ham bu 460 miloddan avvalgi 460-375-yillarda yashagan Gippokrat o'zining Havo, suv, quruqlik asarida turli xalqlarning turli xil qiyofa va jismoniy xususiyat, xarakter, ruhiy tafovutlarga ega bo'lishining sababini iqlim sharoiti bilan bog'lab tushuntirishga harakat qilgan. Va buning sababi o'sha nafaqat iqlim sharoiti, balki o'sha tabiiy sharoit bilan birgalikda ular iste'mol qiladigan mahsulotlarga ham bog'liq ekanligini tushuntirish berganlar. Etnopsixologiya zamonaviy etnologiyada
19-asr oxiri 20-asr boshlarida jadal bir rivojlandi desak xato bo'lmaydi. Bunda etnopsixologiya maktablari vujudga keldi. Shunday maktablardan biri vakili bu Frans Boas hisoblanadi. 1858-1942-yillarda yashagan. Uning g'oyalari bir necha o'yin yillar oldin nafaqat psixologik antropologiya, balki madaniy antropologiyaning qator dastlabki asosiy magistral yo'nalishlari uchun asosiy bir pillapoya, baza, fundament vazifasini o'tadi desak xato bo'lmaydi. Boasni o'sha uchun ham tadqiqotchilar zamonaviy etnologiyaning me'mori deb hisoblaydilar. U avvalo evolyutsionistlarning kishilik jamoasi, ijtimoiy institutlar, madaniy quyidan yuqoriga qarab taraqqiy etib boradi degan ta'limotga keskin qarshi chiqqan. Boas o'zidan oldingi o'tgan tadqiqotchilar mavhum yoki noto'g'ri xulosalarga kelgan va shu bois etnologiyani yangidan yaratmoq zarur degan xulosaga kelgan. U yangidan etnografik materiallar yig'ish uchun oldingi tadqiqotchilardan ko'proq dala ekspeditsiyalar tashkil etish va ular asosida yangi metodlar va konsepsiyalar yaratish zarur deb hisoblagan. Bu borada Amerika maktabining vakillari o'zlarining dala tadqiqotlarini o'tkazish jarayonida ko'proq psixologik uslublardan foydalanganlar. Natijada psixologik antropologiyaga oid ko'plab ma'lumot yig'ishga muyassar bo'lingan. Psixoantropologik nazariyaga bo'lgan ehtiyoj natijasida etnopsixologiya maktabi taraqqiy etgan. Bular o'z navbatida o'sha etnopsixologiyaning rivojlanishida shaxs va madaniyat munosabatlarini kun tartibiga qo'ygan asosiy masala sifatida ko'rilgan. O'z navbatida psixologiya va etnopsixologiya maktabi terminlarga oid kichik bir terminologik sharh berib o'tish lozim deb hisoblayman. Etnologiyada psixologik yo'nalish o'zining taraqqiyoti jarayonida o'zining konseptual vorisligini saqlagan holda bir necha marotaba o'z nomini almashtirgan. Mazkur yo'nalish dastlab Frans Boasning tarixiy maktabi, keyinchalik shaxs va madaniyat maktabi, undan keyin milliy xarakterni tadqiq qilish, 20-asr 60-yillardan boshlab to hozirgi kungacha esa psixologik antropologiya yoki ko'pincha etnopsixologiya nomi bilan atalib kelinmoqda. Etnopsixologiya maktabi namoyandalarining aytishlariga qaraganda, madaniyat ko'proq bu abstrakt tushuncha emas, mavhum tushuncha emas. Mavhum tushunchadan ko'ra ko'proq kengroq tushuncha deb hisoblashadi ular, lekin bu borada birinchi o'rinda madaniyatdan ko'ra ular individ va shaxs yuqori o'rinda turadi deb hisoblashadi. Shu bois ularning fikricha har bir xalq madaniyatni tadqiq qilishda va har bir xalqning madaniyatni tadqiq qilishda avvalo individ va shaxsni o'rganishdan boshlash kerak degan fikrlarni bildirishadi. Dastlabki etnopsixologik konsepsiya etnolog olimlar tomonidan emas, balki psixolog olimlar, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Abram Kardiner tomonidan yaratilgan. U o'z qarashlarini individ va uning jamoasi 1937-yilda va jamiyatning psixologik chegarasi nomli asarlarda etnopsixologiyaning asosiy g'oyalarini bayon qilishga harakat qilgan. Uning fikricha inson shaxsiy xususiyatlari bilan tug'ilgandan keyin dastlabki paytlardan shakllanishni boshlaydi. Bu shakllanish tashqi ta'sirlar, ayniqsa har bir jamiyatda o'ziga xos bo'lgan, mana misol buni bola parvarishi misolida aytadigan bo'lsak, bola parvarish usullari, ovqatlantirish, yo'rgaklash, ko'tarish, keyinroq esa yurishga, gapirishga, ozoddalikka o'rgatish kabilar orqali amalga oshadi. Shuning uchun ham inson ruhiyatining shakllanishi 4-5 yoshgacha davom etib mustahkamlanadi. Butun umri davomida u deyarli o'zgarmaydi degan fikrlarni bildirib o'tgan. Etnopsixologiya maktabining nazariy metodologik yo'nalishi madaniyat va shaxsning o'zaro ta'sirini aniqlashdan iborat bo'lgan. Bu nazariyaga ko'ra har bir madaniyat
o'ziga xos shaxslar tipining egasidir. Bolalar tarbiyasini o'rganish misolida bular shaxs va madaniyat o'rtasidagi munosabatlarda milliy xarakterni ochib berishda muhim vosita sifatida qarashgan, foydalanishgan. 20-asr 30-40 yillarga kelib shaxs bilan madaniyat munosabatlari o'rtasidagi tushuncha etnologiyaning eng asosiy, eng dolzarb, eng zaruriy bir muammosiga aylangan va ko'proq etnolog olimlarning e'tiborini, diqqatini torta boshlagan masalaga aylangan. Mazkur muammo bo'yicha o'z nazariyani ilgari surgan olimlarni ikki guruhga bo'lish mumkin. Birinchi guruh olimlar bular inson xarakteri faqat tarbiya natijasida shakllanadi degan nazariyani ilgari suruvchi Boasning madaniy determinizm tarafdorlari hisoblanadi. Bu o'qim tarafdorlariga Benedikt va Margaret Mitlar ham qo'shiladi va ular o'z nazariyalarini turli xil qiyosiy taqqoslash, dala metodlari orqali, tajribalar orqali isbotlashga harakat qilganlar. Ikkinchi o'qim tarafdorlari esa neofreydizm deb aytiladi, ya'ni turli madaniyat, shaxs tiplari umumlashgan asosdagi cheklangan variatsiyaning natijasidir degan g'oya tarafdorlari. Bularga Gardiner, Linton, Holloway kabi olimlar kiradilar. Ular o'z fikrlarini bayon qilishga harakat qilganlar turli, demak, misollar orqali. E'tiborlaringiz uchun rahmat.